Tashkent City qurilishi avjida. 2 yildan keyin ilk qismi bitib ishga tushadi. 4 yilda esa yangi uy-joylar, bog', moliya markazi va mehmonxonalar qad rostlaydi. Mutaxassislar hozir tinimsiz ishlashmoqda. Biroq yangi City eski shahar o'rnida qurilayotir. Uylar, odamlar va hatto tarixiy qabrlar ham ko'chirilgan. Tashkent City bilan O'zbekiston poytaxti 21-asrga kirmoqchi. Biroq Toshkent hamon dunyoning eng yopiq shaharlaridan. O'zbekiston poytaxti hozirgacha 18-asrda Chor Rossiyasida o'ylab topilgan va keyin Stalin qayta joriy etgan qonun bilan yashab keladi. Bu qonunlar ishlarikdan Tashkent City bilan O'zbekiston poytaxti qanday qilib 21-asrga chiqmoqchi? Noma'lum.